Alo, aya, men mashina oldim. O, nechi pulga olding? 400 millionga. Malibu oldingmi? Yo'q, Nexia 3 oldim kreditga. Yetib keldik. Nechi pul bo'ldi? 80 ming bo'ldi. A, manda 40 ming ko'rsatyapti-ku. Konditsioner ishlab keldi 10 ming. Qo'shiq eshitib keldingiz, u ham 10 ming. Muzikani o'zingiz qo'ydingiz-u. A, siz ham eshitdingiz-ku. To'g'risini ayting, nimaga buncha qimmat? Mashina kreditga olganman. Ha, брат, kreditga mashina olib taksi qilyapsizmi? Ha, qayoqdan bildingiz? Taksi qilaverib, сиденье orqangizga yopishib qolibdi-yu. Go'sht nechi pul? Tovuq go'shti 30 ming, mol go'shti 130 ming. Mol go'shti yesam kreditim bor. Tovuq go'shti yesam allergiyam bor. Hayotga bir marta kelaman. Mol go'shti yesam nima qipti? Qaysidan beray? Tovuq go'sht bering. Aka, moshinda shu turish sotsam nechi pulga ketadi? Metallomga 5 millionga ketadi. Alo, ha, aya. Kreditimga 5 million kerak deb yuruvding. Shuni topdingmi? Hozir topdim.